Muhammad Bekjon Alvidojaslik yoki qo'rquvning naryog'ida. 2-kitob, 19-qism. Erkin hayotga tayyorgarlik. Menga tayinlangan jazo muddati tugashiga 2 oy qolganida meni koloniyaning maxsus bo'limiga chaqirishdi. Bo'lim boshlig'i menga shunday dedi. Bekjonov, mana xudo xohlasa, yana 2 oydan keyin oila a'zolaringiz oldiga ketyapsiz. 2011 yil 12 dekabr kuni siz uchun qamoqdagi oxirgi kun bo'ladi. Shu 2 oy ichida sizni qamoqdan chiqishingizga tayyorlash bizning zimmamizda. Hozir sizni erkin hayotga tayyorlovchi xodimimiz bilan tanishtiraman dedi va bir yosh serjantni chaqirib, mana bu kishi 9-otryaddan Bekjonov bo'ladi. 12 dekabrda zvanogi. Sening vazifang bu kishini ko'chaga tayyorlashdan iborat. Xohlasang shu bugundan boshla, xohla ertadan. Hamma narsani tushuntir. Ertaga yuzimiz qizaradigan bo'lmasin. Tushunarlimi, serjant? Tushunarli, o'rtoq kapitan, soldatchasiga javob berdi serjant. Ertasiga soat ertalabki 10:00 maxsus bo'limi xodimi, serjant meni shtabdagi ozodlikka chiquvchi Dioga mansub mahkumlar uchun maslahatlar xonasiga chaqirdi. Maslahatlar boshlandi. Serjantning maslahatlariga qaraganda, men nazorat belgilangan davr mobaynida hech qanday to'y marakada qatnashmasligim, yoru birodarlar bilan uchrashmasligim, iloji bo'lsa uydan umuman chiqmasligim kerak edi. Mabodo shu shartlarni buzguday bo'lsam, yana o'sha zonaga qaytib kelishim va bu yerdagilarning ishonchini oqlamaganim ham takror-takror tushuntirildi. Yana mabodo bu imtihondan eson-omon qutulsam va men ham erkin bo'lib to'y marakalarda qatnashib, do'stlar bilan uchrashish baxtiga muyassar bo'lsam-u, odamlar ichida yomon yo'lga kirib qolganlarni, hatto unday odam eng yaqin qarindoshim bo'ladimi, eng qadrdon do'stim bo'ladimi, farqi yo'q, zudlik bilan rayonimiz militsiyasiga borib, chaqimchilik qilishim kerakligi ham uqtirildi. 2011 yil 26-noyabr. Ertalab soat 10:00 shtabdan xabar keldi. Soat 11:00 2011 yil 21 dekabrgacha jazo o'tash vaqti tugaydiganlarning sudi bo'lib o'tarkan. Shuning uchun men ham shu sud majlisida qatnashishim shart ekan. Chunki menga qo'yilgan jazo o'tash vaqti 12 dekabr kuni tugashi munosabati bilan men oqlanar ekanman. Sud paytida ma'lum bo'ldiki, men bilan yana 3 kishi 12 dekabr kuni ozodlikka chiqishar ekan. Bu 3 kishi 6-7 martalab qamoqda o'tiraverib, chirib ketgan jinoyatchilar edi. Bu chirganlarning erkin hayotga unchalik ham talpinmayotgani meni hayron qoldirgan edi o'shanda. 15-tacha odam sudga kirib chiqqandan so'ng mening navbatim keldi. Sud zali prezidiumida Koson tuman sudyasi, tuman bosh prokurori, Qashqadaryo viloyatidagi zonalarni nazorat qiluvchi prokuror, 51 zona mutasaddilari o'tirishibdi. Zalga kirib, o'zimni tanishtirdim. Mahkama raisi menga qaradi. Bekjonov, mana 2 haftadan keyin ozodlikka chiqib ketyapsiz. 13 yildan beri qamoqda o'tiribsiz ekan. Xo'sh, shuncha yil azob chekibsiz. Endi shu chekkan azoblardan o'zingizga qanday xulosa chiqardingiz? Ijobiy tomonga o'zgardingizmi? Hurmatli rais, savolingizni tushunmadim. Qilgan jinoyatingizdan pushaymonmisiz? Hurmatli rais, men hech qachon o'zimni jinoyatchi deb hisoblamaganman. Jinoyat qilmagan bo'lsam, nimadan pushaymon bo'lishim kerak ekan? Iye, bu nima deganingiz? Biror aybingiz bo'lmasa, kim sizga 15 yil qamoq jazosi tayinlaydi? Qiziq ekansiz-ku, Bekjonov, o'zingizni aybsiz hisoblarkansiz, nega unda bugungacha yuqori organlarga kassatsiya yozmagansiz? Yozganman, lekin hech kim nomiga bo'lsa ham o'qib ko'rmagan, dedim men. Ozodlikka chiqish niyati bormi o'zi? Gapga aralashdi prokurorlardan biri. Albatta bor, nega bo'lmas ekan? Qat'iy javob qildim men. Unda nega shovqin qilyapsiz? Deya ajablandi prokuror. O'rtoq prokuror, dangalayding. Meni aybsiz qamashdi deganim qamoqdan qutulishimga to'siqmi? Menga berilgan jazo vaqti tugayapti. Mabodo haqiqatni aytganim jinoyat bo'lsa, shu yerning o'zida qayta jinoyat ish ochingda suroq qo'shib qo'ya qoling unda. Savol bergan prokurorning uni o'chdi. Ikkinchi prokuror menga o'qrayib qarab qo'ydi. Sudya o'rnidan turib,
hukmni o'qib eshittirdi va hukmga qo'l qo'ydirib oldi. Hukmda 2011-yilning 12-dekabrdan e'tiboran mening qamoqdan butunlay ozod etilishim va 6 oygacha mahalliy militsiya idorasi tomonidan nazoratda turishim kerakligi yozilgan edi. Sudya hukmni o'qib bo'lib menga: "Bekjonov, sizga hech kim so'roq qo'shamiz, o'qilamiz, buqlamiz" demadi. Ozodlikka chiqqaningizdan keyin yomon oqimlarga, yomon odamlarga qo'shilmang. Qo'shilsangiz, qolgan umringiz ham qamoqda o'tib ketmasin deb ogohlantiryapmiz xolos" dedi. Men qayg'urgan bo'lib. "Rahmat sizga, hurmatli rais" dedim sud raisiga. O'sha paytda sudyaga qarata aytgan bu gaplarim yurakdan otilib chiqqani rost edi. Tasavvur qiling. 13 yil davomida beton devor tashqarisidagi erkin hayot esdan chiqayotgan bir paytda "sen ozodsan" desa, odam telbasimon bo'lib qolar ekan. Yulduzning qadrli o'quvchilari, agar sizni yoki tanishlaringizni to'g'ridan-to'g'ri kasbiy majburiyatlaringizga bog'liq bo'lmagan, qo'shimcha haq to'lanmaydigan ishlarga majbur qilishsa, bosh tortsangiz, qandaydir jazo qo'llanishi mumkinligidan qo'rqsangiz, bizga xabar yozing. Majburiy mehnat O'zbekiston qonunchiligiga ko'ra taqiqlangan. Siz xashar yoki shambalik deb ataladigan haq to'lanmaydigan ishni bajarishga majbur emassiz. Afsuski, majburiy mehnat uzoq yillar davomida hayot tarzimizning bir qismi bo'lib keldi. Ammo so'nggi vaqtlarda prezident va bosh vazir bu jarayonga chek qo'yishni va'da qilmoqda. Keling, amalda shunday bo'ladimi? Tekshirib ko'raylik. Agar sizda qandaydir jamoat ishlariga, chopiq yoxud paxta terimiga majburlash holatlari haqida ma'lumotlar bo'lsa, marhamat, bizning Telegram, Odnoklassniki, Facebook messenjeri yoki elektron pochtamizga xabar yo'llang. Uchinchi dekabr kuni Xorazmdan Gavhar opam bilan ukam Jumanazar uzoq muddatli uchrashuvga kelishdi. Ularga sud bo'lib o'tgani haqida va 12-dekabr kuni ozod etilishim haqida aytdim. Jumanazarga 12-dekabr kuni ertalab kiyim-kechak keltirishini tayinladim. Odatda 51-koloniyada siyosiy yoki dindor mahkum ozodlikka chiqishiga hafta 10 kun qolganida koloniya boshlig'ining yordamchisi MXX xodimi suhbat o'tkazadi. Lekin menga tayinlangan jazo muddatining tugashiga 3 kun qolsa ham hech kim suhbatga chaqirmadi. O'yladimki, hech kim meni osonlikcha ozodlikka chiqarmoqchi emas. Bo'lib o'tgan komissiya va sud bu bir taktika xolos. 2011-yil 9-dekabr. Ertalabki soat 10 larda shtabga bordim va boshliq yordamchisi navbatchisidan MXX podpolkovniki Hasan Yoqubboyev bilan uchrashishim kerakligi va hozir u qayerdaligini so'radim. Yoqubboyevning navbatchisi "Hasan aka hali ichki shtabga kelmadi" deb javob berdi. "Qachon kelishini bilmaysanmi?" so'radim navbatchi mahkumdan. "Bilmadim, kelmasligi ham mumkin. Bir soatdan keyin xabar oling. Balki kelib qolar. Lekin kelgan taqdirda ham u bu yerda uzoq turmaydi. 5-10 daqiqa o'tirib, yana tashqi shtabga chiqib ketadi." Xullas, podpolkovnik Yoqubboyev men bilan uchrashishdan qochib yurdi. 12-dekabr ham keldi. Lekin na maxsus qismdan, na da shtabdan hech kim kelmadi. 9-otryad zavxozi Dilmurod shtabga borib, ma'lumini bilib keling. Zvonokdan keyin bir soat ham ushlab turishga haqqi yo'q bularning dedi. Toshkentdagi MXXning ruxsatisiz bu yerdagilar hech narsani hal qila olmaydi. Shuning uchun shtabga borishdan foyda yo'q dedim zavxozga. MXX suhbatga chaqirdimi? Podpolkovnik Yoqubboyevni nazarda tutib so'radi Dilmurod. Yo'q, uchrasha olmadim. Podpolkovnik men bilan uchrashdan qochib yuribdi. Esingizda bo'lsa, Abdug'affor akani ketishidan 2 oy oldin chaqirib suhbat o'tkazgan. Jamol akani ketishidan 2 hafta oldin chaqirib suhbat o'tkazgan. 22-dekabr kuni kechqurun
ya'ni Toshkent viloyati sudi tomonidan mening shaxsimga nisbatan chiqarilgan hukmda belgilangan jazo muddatidan 10 kun o'tib, meni ko'ch-ko'ronim bilan izolyatorga olib ketishdi. Izolyatorda grajdan kiyimidagi bir yosh yigit o'zini tanishtirar ekan, sizga bugundan e'tiboran jinoiy ish ochildi. Men bu ish bo'yicha tergov olib boruvchi tergovchiman, dedi bezrayib. Qanaqa jinoiy ish? So'radim ajablangan bo'lib. Tergovchi papkasidan bir to'p qog'oz olib, stol ustiga qo'ydi va bir chekkadan qog'ozlarni qo'liga olib, mana bu yerda sizning falon joyda falon qoida buzganingiz haqidagi ma'lumotlar. Mana bu qog'ozda falon joyda falon qoida buzganingiz to'g'risida to'plangan hujjatlar yozilgan, dedi. Siz bu hujjatlarni qayerdan olgansiz? Menga belgilangan jazo muddatining 10 kun oldin tugaganidan xabaringiz bormi, o'rtoq tergovchi? Sizning jazo muddatingiz aprel oyida tugaydi. Mana hujjatlarda yozib qo'yilgan. O'rtoq tergovchi, bu soxta hujjatlaringiz oxirgi 10 kunlikda shoshilinch ravishda tayyorlangan. Bu yerda yozilgan narsalar tuhmatdan boshqa narsa emas. Menimcha bunday jinoiy ish ochishda birinchi bor tergovchilik qilyapsiz shekilli. Yo'q, nega endi? 3 yildan beri tergovchiman. 3 yildan beri yasama dela ochaverib, gunohsiz odamlarni qamatishga ko'nikib ketibsiz-da, demak. Bu gapim tergovchining jahlini chiqardi va u qo'lidagi qog'ozlarni siltab javob berdi. Menga qarang aka, tergovchiga tuhmat qilishga kim sizga ruxsat berdi? Men topshiriqni bajarayapman, tushunarlimi? Menga topshirilgan vazifani bajarayapman. Gunohsiz, punohsiz deb gap sotmang bu yerda. Tushunarlimi? Gunohsiz bo'lsangiz, bu ayblovlar osmondan tushganmi, deb qog'ozdagi yozuvlarga ishora qildi. O'rtoq tergovchi, siz hali so'roq qilmasdan turib, meni aybdor qilib tashladingiz-ku, qoyili. Bu yoq qandoq bo'ldi endi? So'roq qilish shart emas. Mana hammasi shu yerda yozilgan. Между прочим, shu zona xodimlari tomonidan keltirilgan asosli faktlar bor bu yerda. Yo'g'i, shu asosli faktlar bilan tanishib chiqsam bo'ladimi? So'radim tergovchidan. Marhamat, mana tanishib chiqing, dedi tergovchi va qo'limga kompyuterda terilgan 5-6 varaqni tutqazdi. Qog'ozlardagi mening nomimga bitilgan ayblovlar taxminan shunday ko'rinishda edi. Birinchi ayb. 9-chi turkum mahkumi Bekjonov Muhammad iyul oyining falonchi kuni sektor darvozasi oldida navbatchilik qilayotgan SPBga darvozani och, men muassasa hammomiga bormoqchiman, dedi. Navbatchi SPB unga sektordan biron zobitning ruxsatisiz chiqish mumkin emas deganida mahkum Bekjonov navbatchi SPBni haqorat qilgan va darvozani ochishga majburlagan va muassasa hammomiga bitta o'zi borib kelgan. Hammomdan qaytib kelib darvoza oldida turgan SPBni qo'pol so'zlar bilan haqorat qilgan. Mahkum Bekjonov bu harakati bilan muassasa ichki tartib qoidasini qo'pol ravishda buzib, boshqa mahkumlar oldida muassasa faoli shanini yerga urgan. Buning uchun muassasa rahbariyati tomonidan mahkum Bekjonovga xayfsan e'lon qilingan. Ikkinchi ayb. 2011 yil sentyabr oyida 9-chi turkum boshlig'i leytenant Klichev Ixtiyor mahkum Bekjonovga muassasada har yili o'tkazib kelinayotgan ijod badiiy tanlovida qatnashish kerakligini aytadi. Mahkum Bekjonov oldingi qilgan xatolardan o'ziga tegishli xulosa chiqarish o'rniga turkum boshlig'iga gap qaytarib, bir tiyinga qimmat har xil tadbirlaring jonga tegdi. Qatnashmayman hech qanday ijod-bijodlaringga. Meni tinch qo'ylaring, deb javob bergan. Leytenant Klichev Bekjonov ijodda qatnashish muassasadagi har bir mahkumning vazifasi qatnashish shart deganida mahkum Bekjonov boshqa mahkumlarning oldida muassasa xodimini yomon gaplar bilan haqorat qilgan va xodimning obro'siga putur yetkazishga uringan. Mahkum Bekjonovning bu tartib buzarligi uchun muassasa rahbariyati unga nisbatan 15 kecha kunduzga izolyator belgilagan. 3-chi ayb. Mahkum Bekjonov 2011 yil falonchi sentyabr kuni muassasa intizomiy bo'linmasida izolyatorda o'tirganida muassasa boshlig'ining navbatchi yordamchisi DPNK mahkumga nima uchun kamera tozalanmagan, o'zing o'tirgan joyni yig'ishtirib qo'ymasang bo'lmaydimi, deb takki bergan. Mahkum Bekjonov muassasa xodimining bu takkisiga endi sen qoluvding, menga aql o'rgatmagan, bor ishingni qil, men senga farroshmanmi kamera yig'ishtirishga, deya qo'pol muomala qilgan. DPNK boshlig'i mahkum Bekjonovning bu qonunbuzarlik harakati yuzasidan muassasa boshlig'i nomiga shikoyat yozib, mahkumga chora ko'rishni so'raydi. Muassasa boshlig'i tomonidan mahkum Bekjonovga nisbatan 20 kecha kunduzga kartserda o'tirish jazosi tayinlangan.
Bu standart ayblovlarni o'qib bo'lib tergovchidan so'radim. Bu ayblovlarni to'qishda muassasa xodimlaridan qaysi biri sizga ko'maklashdi? Esingiz joyidami sizning? Nega tuhmat qilyapsiz? Kim ayblovlarni to'qib chiqaribdi? Deya ajablangan Simon savol berdi tergovchi. Iye, tuhmatni senlar qilib, meni tuhmatchiga chiqarmoqchimisizlar? Dedim jahl bilan. Tergovchi bir muddat jim bo'lib qoldi. Qayerda o'qigansiz? So'radim tergovchidan. Nima edi? Mening qayerda o'qiganim bilan sizning nima ishingiz bor? Ukam, ukaginam, aslini olganda menga qayerda o'qiganingiz, kimning tarbiyasini olganingizning mutlaqo qizig'i yo'q. Men faqat odamgarchilik yuzasidan so'ragan edim xolos. Men sizning ukaginangiz emasman, kesatiq qilmang. Bo'pti o'rtoq tergovchi. Siz mening ukam emassiz. Xudoning o'zi asrasin sizdek nusxa ukam bo'lishdan, dedim kulib. Tergovchi cho'g'dek qizarib ketdi va qog'ozlarga ishora qilib, "O'rganib chiqdim deb qo'l qo'yib bering hujjatlarga", dedi. "Bu yerdagi yozuvlar hujjat emas, senlarning uydirmalaring. Shuning uchun hech qayerga qo'l qo'yish yo'q. Kuni kelib bu tuhmatlaring uchun har biring javob berasanlar." "Xo'p aka, nimalar deyapsiz o'zi? Hech kim sizga tuhmat qilmadi. Menga shu zona mutazaddilari yozib tayyorlab bergan hujjatlarga asosan sizga nisbatan jinoiy ish ochish menga topshirilgan. Tushuningda aka. Birinchidan men senga aka emasman. Xudo asrasin sendaylarga aka bo'lishdan. Ikkinchidan men senga aytdim. Hech qanday qog'ozga qo'l qo'ymayman. Yana qaytaraman. Vaqti keladi va birinchilardan bo'lib sen javob berasan bo'lmagan narsalar uchun jinoiy ish ochganingga." Vaziyat o'zgardi. Endi tergovchi yolvora boshladi. "Aka, gapning ochig'i men hammasidan xabardorman. To'g'ri, bu yerda ko'rsatilgan hech bir ayblovlarda sizning aloqangiz yo'q. Sizning 12-dekabrda zvonogingiz ekanidan ham, noyabr oyida komissiyadan o'tganingiz va sud bo'lib oqlanganingiz haqida ham xabardorman. Lekin mana ko'rib turganingizdek, vaziyat butunlay boshqa tomonga burilib ketdi. Shuning uchun qo'l qo'ysangiz ham, qo'l qo'ymasangiz ham raskrutka qilishadi." "Nega raskrutka qilishadi deyapsan? Raskrutka qilamiz deb aytsang, to'g'ri gapirgan bo'lasan. Aka, meni bu ishda ayblamang. Sizga yana qaytarib aytaman. Buyruq yuqoridan, ochig'i markazdagi MXH idorasidan. Men bir kichkina odamman. Nima buyursalar, shuni qilaman. Prokuratura ham, sudlar ham, milisa ham MXHning aytganini qiladi. Buyruqni qaysi go'rkov bergan bo'lsa ham, bu qog'ozlaringa qo'l qo'ymayman. Tamom va salom." "Xo'p aka. Qo'l qo'ysangiz ham, qo'ymasangiz ham raskrutka bo'lasiz", dedi va izolyatordan chiqib ketdi.